Assalomu alaykum, qizlarjonlar. Har bir ayol va qizlarimiz uchun eng muhim va kerakli kremlardan birini sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Mazkur krem Weekend Wedding seriyasidan aynan oqartiruvchi va yoshartiruvchi krem hisoblanadi. Bu o'zim uchun maxsus sotib olganim, qadoqlangan, selofan olib tashlangan. Hozir birgalikda sinab ko'ramiz. Idishni o'zi qanchalar chiroyli, premium sifatda ekanligini ko'rsatib turibdi. Ochib ko'ramiz. Mana himoya qobig'ini olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, mazkur kremni hozir qo'limda ishlatib ko'rsataman. Ozginagina olamiz. Mana ozgina tegizdim va hozir buni tarqatib yuboraman. Tarkibida salyonoz musini, haqiqiy marvarid ekstrakti va o'simlik ekstraktlari qo'shilganligi uchun bu terini parvarish qilish bilan birgalikda oqartiradi, qarishga qarshi ta'sir ko'rsatadi va himoya effektini beradi. Farqi yanada aniqroq ko'rinishi uchun chiroqni yoqdim. Mana ko'rib turibsiz. Ozgina miqdori ko'p joyga yetib beradi. Terini rangini tenglashtiradi, dog'lar va pigmentatsiyalarni yopib beradi, o'zingizga bo'lgan ishonchni uyg'otadi va shu bilan birgalikda mazkur krem teriga sog'lomlik baxsh etadi. Tarkibida qimmatbaho moddalar bo'lganligi uchun birgina parvarish va chiroyli effektni ta'minlab beradi. Xarid qilishga shoshiling, soni juda ham kam qolgan.